Mijozlar navbatdagi 9 oxirida bir qavatli yangi ta'mirlangan 100 soat jihozlar toza hali odam yashalmagan sotib olgandan beri shuna ijara chiqdi. Mo'ljal 9 marshut. Birimizga girerimizda o'zlarimiz sotib berdik bu joyni endi ijara qo'yacak. Rakoynamiz sardamiydi dekorativnat turdur postavkamiz o'tibdi bu yerda. Birimiz hol, shkaf bor berdi. Ular patologlarımızdan dum chiroyli o'zgan. Oynalarimizni kelsak, jalyuzilarimizni bir de ham tahtayla gilamlarimizni yumshoqqina koridor, oyoqdan tokli polo ega. 2 spalni bir dalani bodasak bo'ladi. Bu yerda meni bir jajji bolajonlarning xonasi. Gilamlarimiz bu yerda yana bir xonasi. Bu yerda shkaf, plysos bor ekan. Birinin oynası baxtamağa qaranıga. Bir aile izzati yaşı veredi. Aşxanamız görüşseniz, aşxanamız ham dokonca patologdan kuxunuz ötülgen akril materialdan. Bu yerda itimat peşkilerimiz, mikronovkalarimiz, gaz plitamiz bor. Benim chiroyli dekorativ ötülgen çay içmege miyak yuqaloqlar aşxanadan beri sanuzelimizga giriladi ekan. Bir almak vanna ve de unitaz vanna polautomat ki maşının bor ekan. Aristonumuz yine 100'lik. Xullas kelam bir oila hamma yeterli jihozlari bor ekan. Idish tovoq deysimiz bir spanis bilan televizor ikamiz ekan. Shunda mo'ljal xonqa yo'l Namirli joyning orqasida 150 metr kvadrat hovli joyimiz ijara chiqdi. Narxini kelsak, narxi $200. Telefonla aytaman 99 074 46 bilan murojaat qilarsiz. Agar kimdan kim hovli kvartirasini ijara berajak bo'lsa, bemalol murojaat qilsin. Yaxshi insonni, yaxshi oilani qo'yib berishga harakat qilamiz. Reklama nomerlar 90 423 06 06 telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar.